Assalomualaikum. Darcha qoppo. Boshqa telefon Bormaylar. Assalomualaikum. Bormaylar. Alaykum assalom. Sizlar yaxshimi? Tinchmisizlar? Dostolar to'g'rilazim. To'yga kelishmoqchi. Ha. Bir aloqa bo'lib kelaylik dedi. Hozir gap orasida mana shunaqa bolalar bor, maktab usta bolalar. Biz sizlarga aytib qo'yinglar, biz chiqamiz. Gaplar o'tirsa, Alaykum. Tinchlikmi, molik, fayz, baraka. Oqiga yoshlar o'zlariga qabul Allohu akbar. Alloh shukr bersin. Charchamayapsizlarmi? Ular kamchiliklar yo'qmi? O'tadi bo'lgani keluvdik. Gap maroli bo'lar deb kirib qo'ydik. Shu yerda harakatdamiz. Bizlar xizmat qilgan o'rtoqlar. Men o'zi meni ham yarmim quvvalida, onamiz quvvalik. Otamiz bitta asaka. Radio qochib kelgan-da. Ha, o'qib kelgan. Shunga quvvali Farg'onalik bolalar, Marg'ilon, Qo'qondan ham o'rtoqlar ko'p. Birga xizmat qilamiz. Ha, armiyada birga xizmat Necha yil xizmat qilganlar? 40 ga borib qolgan. Qolyapti. 85, 87. 85 bo'lsa mana 40 yil bo'lgan bo'ladimi? 85da uchrashganmiz-da. To'g'rimi? Abdulla Qosachi. 38 yildan to'shdikda, 38 yil. 30 yildan, 35 yildan. Hammasini yig'lab Majodan sabab bordim, buni topdim. Va'dadan topdim. Siz topasiz ko'plar. Topamizda bu. Kam gap. Ko'rib gapirmaydi. Tojikistonga 3 marta bordim, u qiziqib ketib 4 marta ketdi. O'zbekistonda ham bor bolalar. Qozog'istonda ham bor. Tanlaga nimaga bordim. Etajga, nimaga, boqqa, hali charpalakka qo'rqasiz. Ko'rdi-yu, ayolini urib palak charpalakka chiqqan ekan. Keltirib bolalar tojikda nima deydi ekan. Charpalak birmadi, tamomi Farg'ona radidi. Onachilar tushundilar emaslar. Sizlar kuzatayotgan insonlar ichida Tojikistondan juda ko'p-da. Ana. Siz qayerdan? Rishtondanmi? Men Quvasoydan. Quvasoydan. O'zingizdan. Quvasoydan. Yo'q, Qo'qondan. Bog'doddan. Bog'dod. Bog'doddanmisiz? Bog'doddanmisiz? Bog'dod Serovadan. Serovadan? Serovali ustalar ishlayapti. Yo'q, Sherali. Serovali nimadan ismi? Ha, Fathulloganmi? Masjidda o'tiradi. Men Serovadan 5 kilometr pastdamanda, Bog'shamolda. Bog'shamolga yerda. Tanisizlar o'zinglar. Taniydi. Sog'jon qora aka bilan biz ko'p quramiz-da. Sog'jon qora endi o'sha bizni 114 ta quramiz. asosiy nimani sentralniy masjid imomi. Hali batirgan joymi? O'sha. O'shanda ham jumida. Bu tog'amiz qo'shni tog'a obunachilar. Bu qo'shni tog'amiz xizmatdoshlari ekan. Bu qaysi qo'shni desanglar, orqa tarafimizdan to'klarni berib turgan, ishlash joylarni bergan qo'shni tog'amiz. Farzandlari bor, duo qilib qo'yinglar, tanjoni sog' bo'lsin shu insonlarni ham. Ilohim farzandlarning rohatini ko'rsin. Xursand bo'lib chiqdik-da. Boshqa deb aytib qoldim-da, shu Marg'ilonlik bolalar dedim. Meni Marg'ilonda ham bor. 8-mart ko'chada Ravshan Oripovlar bor. Ravshan Rustam deganlar bor, eslaymiz ularni. Hozir bor ular ham. Bittasini kecha ko'rganmiz-ku, hali yaxshi aloqaga kirishganimiz yo'q. Hozir ustalarimiz Bog'doddan 2 kishi ishlayapti o'da, bugun 4 kishi bo'lib kelishgan. Balki bittasini tanib olasiz, ko'p qilib qilamiz. Qishlog'ini bilsam, Hammasini bilamiz. Bog'doddan siz hozirgi mehmonlar kelib sizni yo'qlab deymiz o'zi. tuzdingmi? Bitta duo ehson qilayotganlarni ham xatiga duo Chivo moli fazla. Xudo shunday ehson qiladi, Xudo o'z dargohida qabul qilsin, ehsonlarning dargohida qabul bo'lsin. Daston yozyapti-ku. Sog'lig'inglar yo'q, aytdi daston. Ana proyekt qilib kiroylar, dastonlar tayyorlab. Yo'q. Bo'laverdi. Ma'qul. Juda katta. Obunachilar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Proyektimiz tom yopilyapti mana, boshlashgan tomda. Shiralaganlar ham bugun ko'pchilik bo'lib kelgan. Xudo xolasa hozir qilamiz shiralagan. Taniyapsizmi, Bog'doddan ekan. Sizni qishlog'ingizdan ekan. Shiralagan. Ama size devlere ekletti-yu. Bog'doddan bormi yigitlar? Alloh kishovat bersa hamma.
Bani yapsın. Shevadanu. Ajratlar O'zbekiston bo'yicha. Yo'q, O'zbekiston emas. Boshqa molda. Osiyo bo'yicha ajrab turamiz. Olmagan. Bu zemlagizorga tushun. Ikkinchi Bag'dod. Ikkinchi Bag'dod. Qaysi mahallasida? Bu quloqingizga aytaman. Bo'ldi, tushundim. Qarindoshlar chiqib qoladi hozir. Aytib bo'lmaydigan mahalla bormi? Qarindoshlar chiqib qoladi hozir. Qarindoshlar bilan. Uza amakvajarda jiyani bo'lib chiqishadi hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlar. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Bo'ldi bu. Ularga aytaman. Menga aytasiz. Bo'ldi, tanidim. Men o'zim o'sha Bag'dodda uylanganman. Men Berg mahallasi bor-ku? Jalal mahalladanman. Ana jelimalar ikkita bola chiqdi. Aytdi bu qaynaqalar eshetadi bu. Bo'ldi. O'shani qaynasi bilan qaynatasini yiqitgan nima shaq bo'ladi. Obunachilar, Bag'dodliklar qulog'iga nima dedi, ashuni yozib qoldiringlar. Tushunganlar bilan. Yaqin ekan. Uni akani tanimaysizmi bu odam? Qaysini? Bu ya o'zim ish hevasini bildim kelishimini. Yaxshimisizlar ya? Shevamiz zo'rada. Hatta o'zi ajrab turibdi. Men eng tez yodlagan sheva mana shu sheva bo'ladi. Keyin o'zgartirmaymiz deb qayerda bo'lsa ham uyalmay gapiraveradi. Tildim deb qo'yishib bizda. Anjonda ham zo'r qo'yib edi, olib edi deb qo'yishadi. Marg'ilonda bo'lsa mana Marg'iloncha gapiraman. Bo'lmasam bozorga kirib olib Anjoncha gapirsangiz, Marg'ilonliklar kiydirib o'radi. O'shancha obunachilar Anjonga kelib Marg'iloncha gapirsangiz, Anjonliklar ham shu stri. Qayerga borsam mana shu yerda yo'q qolaveraman. Biz ham bu xizmatdosh o'rtamiz, bu qo'shnilar. Bu nimadan? Qo'zodan qilgan Bu nima? Gapirmaydi, kam gapiradi. So'rasangiz gapiradi, bo'lmasa gapirmaydi. Tek turaveradi. Hozir bularga men mehmon bo'lib kelgandim. Kecha kelganman deb aytib, damda olib, bu o'rtaq ko'rib ketdi, bu qadar keldi. To'yga aytdim, Marg'ilonlar To'yga kelishalmadi. Borib kelaylik deb. Qarizlar ham bor. Bo'ldi. Vazirlik urib keldi. Nima ekdingiz endi alaga? Qovun, tarvuz, handalak, oshqovoq. Shifdamiz akamiz. Yo'q, endi gullali. Oldi meva qildi, bunday meva qildi. Biz bitirgimizgacha pishib qoladimi? Xudo xolasa, xudo xolasa. Borib paykaldan uzib kelamiz. Bemalol, ungacha pishirgani ham bor. Oldi, bunday bo'lib qolgan hovlilarimiz bor. Oldi. Bu qator o'zimizga yeb ichgani ekkanmiz endi. Qachon borsak bo'ladi billa? Video olib kelamiz. Bo'laverdi. 5-10 kun borda, 5-10 kun. 5-10 kun. Ichimiz ash qovunlar oldi pishvasin. Biz ham bunga obunachilar mana tomni boshladik, xudo xolasa. Sheralaganlar ko'payib. Sheralaga necha kunda yapasiz endi? 2 kunda yop borasizmi? Barakallah. Shifrda aytib qo'yishgan ekan sizlarga. Obunachilar ba'da уже mana nima deydi, anaqasini chiqarib olishdi уже. Tarafida chiqadi. To'xtang, men yerda tutmayman aka. Xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlar kuzatib turlar. Akalarni ham haqqiga bir chiroyli duo qilib qo'yinglar, tan jonlari sog' bo'lsin. Nazar qilib kulishdik. Shunaqa insonlar ko'paysin. Rahmat sizlarga. Alloh sog' bo'lsin, rahmat. Kuzatinglar. Qani? Rahmat. Baxting qushi qo'lingda, qoqilmaysan yo'lingda, bosh bo'ladi to'yingda, ota onang bor bo'lsa. Tanu joning sog' bo'lar, uying jannat bog' bo'lar, ko'ngling cho'kmas tog' bo'lar, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim duosini ol doim, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim
duosini aldayım, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Yuzlaringga dog' tushmas, yo'llaringga tog' tushmas, sochlaringga oq tushmas, ota onang bor bo'lsa. Yuzlaringga dog' tushmas, yo'llaringga tog' tushmas, sochlaringga oq tushmas, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini aldayım, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini aldayım, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Ko'ngillarni xushlagin, tushkunlikka tushmagin, turtolmaydi dushmaning, ota onang bor bo'lsa. Ko'ngillarni xushlagin, tushkunlikka tushmagin, turtolmaydi dushmaning, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini aldayım, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini aldayım, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Borib keldik, murojaat bo'yicha Hotamtoy kanalida ko'rgan bo'lsanglar, proyektga akalarimiz kelgan, Beyjon akamning o'g'li bo'ladi, elektr akamizni. O'xsharkan, o'xshamas ekan, kommentariyga yozib qo'ydi. Bu o'zimizda Nurullo endi, Rustam akamning jiyani. Ey, Sherali aka. Olmaganda. Salomat bo'ling. Badamdan turib bizlar suv olib keldim. Ana, bo'pti. Obunachilar, Juda chanqab turibdi. Rustam tog'ov. Sayfiddin aka. Birga keldik hozir. Obunachilar, o'sha oila haqida endi o'z fikrlaringni o'sha nimaga aytasizlar, oila nima, kommentariyada. Ey, shifr aytib qo'ydim, ertaga kelyapti. Ve fantani ko'lami? Fantada? Dalilni oshib Ey, shuncha birga ishlab nima ichishini bilmaysiz shu odam. O sheriklar ham borda, Sherali Ha, aka. sherigan nomidan ham fanta ichib oladi. Men ham hammasiga bo'ladi. He, o'zim bo'lsam bo'ldi-da deydi. Ano, anaqadan kelaylik-ya, tortish bilan. Fanta reklama qo'yamiz. Fanta yaxshida bormi? Obunachilar, qadrdonlar. Xo'p, hozir ekalari qoqil bo'lsa, jigarlar. Keyin qarabsizlarki, shepilga navbat keladi. Xo'p. Appa, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Uyimizga charchamayapsizlar? Bugun rosa yig'ilasiz-a? Akam video montaj qilayotgan joyimizda ham montajda ham yig'ildi, to'g'risi. Men bular hali xabari yo'q, ko'rgan yo'q video. Ketding, hali tarafda ham tomini ko'rsatsang maylimi? Ko'rsatsang. Ko'r bo'ldinglar. Obunachilar, atay birinchisini tanlab olgan. Hozir menamda video qilsa, biz taraf ko'rinaveradi. Nay tarafdan ko'rinmaydi bu taraf. Balkon! Qalaysizlar? Yuribsizlar? Qarab tur.
Alo. Alo. Telefonunuzu olib bering. Alo. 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 Qalaysiz? Jabor Ali. Sayfiddin aka, Bo'ya telefon qilyapsizmi? bosilib ketdi cho'ntamni. Jindim. Ha, bosilib ketdi cho'ntam. Obunachilar yuzlar chiqaram. Bizga cho'lyapti. Hop. Yangi serial haqida bizga ham aytib qo'yamiz obunachilarga. Yangi serial qadrdonlar bomba bo'ladi. Juda bir hakom o'qinglar, mana aytib beraman. Takomillashtirilgan nimada chiqyapti haligi biza boshlanib qolib tugab qoladigan serial olmayapti. Bugun tayyorlov bo'ldi, beroq beraman. Gumbokni bugun tayyorladik. 6 metr o'yin, bir apeladan ichib olib o'taylik. Bu anaqada bir Like bossanglar zo'r olib chiqadi obunachilar. Ha, salomlashmasiz biz kanal bilan. Qachon salomlashasiz? Voy bolam bu. Yo'q, bu xotam to'y. Assalomu alaykum obunachilar. Mana oddiy suv ichamiz. Agar zo'r video bomba chiqishini xohlasanglar, like ayamasdan bosinglar obuna bilan. Tekin u. Bu biz Bosmaysizlar. bu biz eng kichkina aktyorimiz, ha? Ha. Endi ertaga olamiz, ha? Serialni bu birinchi qism. Birinchi qismi bugun polni yozilyapti. Qadrdonlar, kampiosini uyda o'zim ssenaristman. Ahadga ham filmlar polni yozib ekan. Вообще bomba bo'ladi serial. Bu ishlama emas, mana proyektimizga qo'llab-quvvatlamasanglar bo'lmaydi obunachilar. Bu tomi bo'ldi degani uy bitta degani emas. Hozir mana misol darvoza, 4 ta darvoza kerak betga. Misol ehson qilsa bitta darvoza ehson qilish mumkin-da odamzod. Misol kimdir ehson qilib ochsa, lekin betga 1, 2, 3, 4 ta darvoza kerak obunachilar. Bu degani 5 milliondan 20 million bo'ladi. Bittasini ehson qilgan taqdirda ham darvozachilar akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar yoki bo'lmasa shunaqa katta mavzuli ishlarimiz bor. Eshik derazalarimiz bor hali. Har bitta xonadonga bitta, ikkita, uchta eshik ketadi. Obunachilar bitta katta eshik, 120 ga necha ham ikkita kichkina eshik, derazalar, ichkariga MDF, u eshiklar bor. Undan tashqari nimalar bor, nima? Pataloylarimiz bor. Hali ish qaynayapti. Va mana tomda misol uchun deylik, shipper 50 ming bo'lsa, 50 ming yopadigan bo'lsa ustalar. Ashlarni ham misol uchun rashod qilishimiz kerak. Misol o'sha xalqdan ko'ra arzon qilib beryapti ustalarimiz ham. Shunaqa gaplar obunachilar, hali ishlarga bilib olish kerak. O'tgan videomda ham aytdim, mana unga 2 qator qo'shib urishimiz kerak. Mana o'rtada o'q devorda urishimiz kerak ishlarga blokda. Hasharchi deb har kun videolarimizda aytyapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Kecha bitta quvada ham shu Hoji buvam bilan kelib, Hoji buvam kelalar shpakilat anaqa kafelkalarni tortib ketishdi. Bir dona hasharchi keldi, shuncha gapga. Lekin juda ko'pchilik bizni uyda kuzatib o'tirib, hozir mag'lama, hozir bor issiqda kunda degan insonlar juda ko'p-da. Qani? Qo'llab-quvvatlab turgan, baraka topkunlar. Shu yetimlar uyi uchun. Ko'rdilaringmi mana bugun videoda qanaqa oilalarga nasib qilishini. Mana shu pastdagi kartaga befarq bo'lmanglar azizlar. 5 ming, 10 ming hech kim o'ltirmaydi qadrdonlar. 5 ming, 10 mingdan mana shu pastdagi kartalarni berson qilib qo'yinglar. Bekjon akam ketdimi? Bekjon akangga berasizmi? O'zingnikini Asror akangga ber. Ichkarida. O'tizroq. Ichkaridan Bekjon akam xonaning ichidanmi? Nayxonada. Nayxonada, nari uyda. Qo'llab-quvvatlab turasizlar shunaqa obunachilar, like bosib, obuna bo'lib, jigarlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta mana tutayapti, hali ham tutayotgan.